Eliqara tumandagi deyarli barcha ta'lim tashkilotlaridan tashqari korxona va tashkilotlarda ham 8 mart xalqaro xotin qizlar kuni munosabati bilan turli bayram tadbirlari taqdirlash marosimlari o'tkazilmoqda Kunigacha ham tumandagi axborot kutubxona markazida 8 mart xalqaro xotin qizlar kuni munosabati bilan bayram tadbiri tashkil qilindi unda kutubxona rahbari bayramga tashrif buyurgan qoraqalpog'iston respublikasi jo'qarg'i kengasi tomonidan ma'naviy ma'rifiy ishlar samaradorligini oshirish maqsadida tuzilgan ishchi guruh a'zolarini va jamoa ayol qizlarini bayram bilan tabriklab o'zlarining samimiy tilaklarini bildirdilar tadbirda so'zga chiqqan jo'qorg'i kengash deputati ishchi guruh rahbari aysha matniyazova bolalar va oilani qo'llab quvvatlash assotsiatsiyasi direktori ishchi guruh a'zosi sho'lpan asanova xalq deputatlari eliqala tuman kengashi deputati elliqala tv telekanali direktori ishchi guruh a'zosi guliston radjafolar barcha ayol qizlarni bayram bilan samimiy tabriklab yurtimizda ayol qizlarga qaratilayotgan e'tibor va hurmat ular uchun berilgan imkoniyat va imtiyozlar huquqlarini ta'minlash maqsadida qilinayotgan say harakatlar haqida so'z yuritdilar darhaqiqat bugungi kunda ayol qizlarning har sohada faol bo'lishi ularning jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishi uchun barcha sharoit va imkoniyatlar yaratilgan va bundan ko'plab ayol qizlarimiz samarali hamda unumli foydalana olishmoqda turli yutuq va natijalarga erishmoqdalar ushbu axborot kutubxona markazi tomonidan ham e'lon qilingan va onlayn tarzda boburxonlik va zulfiyaxonim isroilova tavalludining bir yuz to'qqiz yilligi munosabati bilan o'tkazilgan tanlovlarda ayol qizlar ishtirok qilib bugun faxrli o'rinlarni qo'lga kiritib diplom hamda esdalik sovg'alariga ega bo'ldilar bayram tadbiri davomida yig'ilganlar uchun iste'dodli yoshlar tomonidan bayramga xos kuy qo'shiqlarga raqslar mahorat bilan ijro qilindi va yuqori kayfiyat ulashildi